Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, hurmatli press klub muxlislari. Hozir men bitta o'xshatish qilmoqchi edim. Hurmatli teletomoshabinlar, shuni iltimos ko'rsatish so'rayman. Mana shu tojsimon virus deylik. Atayin biz qizil rang oldik. Aytaylik, mana shu odamlar, bu odamlarga kelib bugun zarba beryapti. Mana bu odamlar turibdi. Ko'ryapsiz, ijtimoiy masofa deyarli yo'q va bular ko'pchilik. Mana shu qanday ta'sir qilishini iltimos ko'ringlar. Mana tojsimon virus. Buni oddiy domino effekti. Ko'rganingizdek, hamma odamni yedi. Bitta shu virus, chunki odamlar bir-biriga yaqin, juda yaqin joylashgan. Ular ijtimoiy masofani saqlashmagan. Endi aytaylik, mana shu tojsimon virus keldi. Yana bu turibdi 3 ta odam. To'xtadi, bo'ldi. Mana bu yerda masofa saqlagan odam, bu yerdan orasida 2 metr yoki undan ko'p qoldi. Buni orasida ham 2 metr bo'ldi. Bu kasallik bu yoqqa o'tmaydi. Va biz bu jamiyat misol agar keltiradigan bo'lsak, saqlanib qolamiz. Bu gap faqat antiseptikda, qo'lni sovunda yuvishda, yo niqob taqib yurishda emas, hurmatli teletomoshabinlar. Siz ko'rgandek oddiy domino effekti, mana shunday oddiy narsa qancha odam yeyishi mumkin. Aytaylik, bu ham yiqilsa, yo'q, hech narsani qila olmaydi. Men bugun atayin iltimos qildim, mana kitoblarni, ommaviy axborot vositalari va shaxmat. Bugun shanba kuni bo'lganda biz uyimizda mana shu bolalarimizga tushuntirishimiz kerak, bu ot nima, qirol nima, qirolicha nima, qanday yurish qiladi, kimga qanday imtiyozi bor. Menimcha bobolar shaxmat o'ynab bolalariga tushuntirish payti keldi. Keling, mana shu domino effekti to'g'risida kichkinagina videolavha bor. Shuni ko'rib, keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Marhamat. Menimcha oddiy, sodda, tushunarli. Men o'ylayman, mana bugun biz shu narsalarga juda ko'p e'tibor berishimiz kerak. Yana bir odam ijtimoiy tarmoqlarda Italiyadan yozyapti-da. U aytadi, 2 hafta burun ham bizda xuddi shunaqa vaziyat edi deydi. Xuddi shunaqa deydi. Lekin deydi, bu noto'g'ri bo'ldi. Odamlar deydi, janubdan sharqqa qarab yurdi, sharqdan qarab shimolga yurdi dedi, bir-biriga yuqtirdi deydi. Xitoyda eng ko'pi bo'lgan bo'lsa, bugun Amerikada eng ko'p vaziyat. Bu ko'rinmas dushman. Agar bir kunda 500 odam o'ladigan bo'lsa, 1000 ga yaqin, mana 700-800 odam o'ladigan bo'lsa, bu ko'rinmas dushmanning qurbonlari va urushning. Shuning uchun mana bu aytayapti, masalan, Italiyada закрыто все, кроме продовольственных магазинов и аптек. Мы выходим из дома раз в неделю за продуктами, в масках и перчатках. Нужно иметь с собой разрешение на выход. Магазин только рядом, с домом, в радиусе до 1 километра, deyapti. Lekin Xitoyda bundan ham kam bo'lgan. Mana hozir men rasmiylar bilan gaplashdim, diplomatlar bilan. Hindistonda 1 milliard 300 millionlik mamlakat, tasavvur qilinglar. Xitoy shu bilan barobar 1 milliard 400 millionlik. Hindistonni ko'rsatishlarini so'rayman, kaltak bilan urib savallab uyga qaytardi. Masalan, bizga odamlar bugun yozyapti, endi men ko'chaga mashinada chiqa olmas ekanman, harakat bo'lmas ekan. Qanaqa gap, og'aynilar, do'stlar? Mana Hindistondagi mamlakat, demokratiya bu, demokratik davlat. Lekin to'g'ri qilyapti. 1 milliard 350 million odam bu yerda boylar yashamaydi. Yarmidan qiyin ahvolda. Juda ko'p qashshoq, kambag'al. Mana e'tibor beringlar. Urib bugun uyga kirityapti. Chunki agar uyga kirmasa, masofani saqlamasa, bu kasallikni to'xtatib bo'lmaydi. Bu 2 hafta karantin hali ham kam, mana hozir biz aytamiz, o'tiringlar, boshqa qilinglar deb. Lekin bu vaziyatda aytayapti. Va qarang, agar deydi, uyning atrofidan 1 kilometrga chiqsa, могут отследить по GPS, deydi. Штраф $206 и уголовная ответственность. Вот. Постов много, проверяет всех подряд, и на машине, и пешком. Если у вас под домом номер 1 есть маленький магазинчик и дорогой, и вы не хотите в тот, где вы привыкли закупаться, это никого не интересует. Все, что только можно было перестраиваться под больницы, как во время войны. Сегодня под больницу открыли круизный layner в Genueda bor. Qaranglar, masalan, shu katta ko'p qavatli shu binodan katta laynerlar bugun nimaga aylantirilyapti. На севере тела вывозят грузовиками. Грузовиков не хватает. Сейчас умирает по 700-800 человек в день.
Tasavvur qiling, bir kunda 700-800 odam o'lyapti. Mana 30-yanvarda virus qilingan deyapti. Aviasvязь Xitoy bilan to'xtatildi. В жизни ничего не меняется. Обнаружено 100 зараженных, очаги маленькие, в Риме продолжает гулять без масок и так далее, и так далее. Но в конце концов мы понимаем, Дида, что это было неправильно. Премьер-министр Италии объявляет в стране кризис уровня Второй мировой войны. И это правда похоже на войну. В каждой семье есть кто-то, кого ты знаешь, кто либо умер, кто борется за жизнь. Уже не до шуток. И это произошло за месяц. Я не призываю паниковать, но умоляю вас, свои привычки надо изменить сегодня, так как через пару недель будет поздно. Не выходите из дома, не принимайте гостей, родственников, не ходите на работу, школу, университет. Это, конечно, в основном зависит от государства. Носите маски, мойте руки, дорожите близкими. Выходите из дома редко и по крайней необходимости. Тренажеры, книги, фильмы вам в помощь, deydi Полина Головушкина. Рим через пару недель будет поздно. Biz bugun o'rganishimiz kerak, ko'proq mana Xitoy 1,5 milliardga yaqin mamlakat to'liq karantinga turdi. E'tibor bering, o'sha 65 millionlik Hubeydan, ya'ni Uxandan kasal bu yoqqa chiqmadi Pekinga va bugun harakatlar qaytarilyapti. E'tibor bering, Hindistonda qanday yo'l boryapti? Juda qattiq. Shuning uchun biz Italiya emas, boshqa davlatlardan agar bugun namuna oladigan bo'lsak, to'g'ri bo'ladi. Va biz bunga amal qilishimiz kerak va O'zbekistonda hukumat tomonidan, mana shu hozir maxsus komissiya tomonidan qilinayotgan har bir chora to'g'ri. Kimgadir ishga chiqish mumkin emasmi? Shu 2 hafta uyda bo'lish kerak. Faqat mana hozir bu to'g'risida gap bo'ldi. Men Adliya vaziri bilan gaplashganda ular aytdilar, asosan o'sha ovqat yetkazuvchilar, asosan ovqat ta'minoti, asosan shu yeguliklar, mana bular uchun transport bemalol bo'ladi. Men bugun suhbatlashish bo'yicha biz kecha internetda ko'rdim, men ochig'i uyaldim. Ijtimoiy tarmoqlarda odamlarimiz do'konda o'zini tutayotgani. Ya'ni do'konda bir odam, mana shu odam turibdi. Ikkinchi odam albatta keladi, shunda qadalib oladi. Buni ko'p noqulayliklar bor. Birinchidan sizga nafas oladi. Ikkinchidan infeksiya tarqatadi, mikrob tarqatadi. Uchinchidan siz olasiz, sizga pin kodini beradi. O'zi bizda yomon odat bor, fursatdan foydalanib aytib olaylik. Do'konga kirsangiz, pin kodingiz necha deydi. Hamma 4 ta 1 deydi, 4 ta 5 deydi. Uni yarim Toshkent eshitadi, kamida. Uni kartasida o'sha 20 million pul bo'lishi mumkin, 30 million ayol kishi bo'lishi mumkin. Nariyoqqa chiqqanda kimdir uni yechib olishi mumkin, olib qo'yishi mumkin sumkasi bilan. Shuning uchun menimcha shu pin kodni ham biz boshqacha madaniyatni qilishimiz kerak. Xullas, oladi, orqangizda turadi, siz necha raqam bosganingizni biladi. Olgan molingizda endi orasida bir xil mahsulotlar bo'ladi, ayollarga tegishli, boshqalarga tegishli. U olgan xarid qilgan narsangiz hamma ko'rish shart emas. Va bu narsa ijtimoiy tarmoqda odamlar yozyaptiki, nimaga? Yoki masalan shu ijtimoiy masofada shunda saqlab turgan bo'lsa, kimdir kelib navbatsiz turayotganmish. Shuning uchun shu masala qanday? Bu masalalarning yechimi qanday bo'yicha biz shu xalqimizga hozir xizmat qilayotgan Korzinka.uz tizimidagi shu aynan marketing bo'limini boshlig'ini taklif qildik. Assalomu alaykum, keling. Malik aka Karimov. Assalomu alaykum. Malik aka, mana shu yerda to'xtang. Mana biz qizil qo'ydik, chiziqcha. Mana bu aytaylik kassa. Hozir orasi shuncha bo'lish kerakmi, yo'qmi? Sizlar Korzinkada qanday? Yo, sizlarga ham bir kalta berish kerak, buni ta'minlab turish uchun. Shuni gapirib bering. Assalomu alaykum, Sherzod aka. Biz o'sha do'konlarimizda, supermarketlarimizda qo'yilayotgan choralar orasida birinchilardan bo'lib, har bir kassani oldida maxsus qizil yozuvlarni Shuni ko'rsatishingizni so'raymiz hozir. Biz kecha oldik, mana Zafar akaga rahmat, menga tashlab yubordilar. Men o'ylayman, odamlar shuni ko'rmaydim chiziqni. Odamlar o'rganishiga ozgina vaqt kerak, lekin hozir biz o'sha karantin paytida jiddiy chora ko'rishimiz kerak. Shuning uchun biz mijozlarimizdan, o'sha xodimlarimizdan iltimos qilganmiz. Har bir mijozga iltimos, yaqinroq turish hojati yo'q, 2 metr masofani saqlang. Rus tilida, o'zbek tilida qilib yozib qo'yganmiz. Shuni biz mijozlarimizdan iltimos qilamiz, shu masofani saqlaylik. Hammamizga, bir-birimizga ozgina hurmat bo'lsin. Siz aytganingizdek, o'rtaga kelib qo'shilib olish bo'lmasin. Hamma o'zini bilib, vaqtini turib, masofani saqlab, bir-birimizga ozgina hurmat bo'lsin. Bu narsa siz o'sha ko'rsatganingizdek domino effektiga o'xshab juda ham muhim hammamiz uchun. Bu narsa nafaqat kassalarda, do'konlarga kirayotganda, do'konda obed, masalan, har xil do'konni bo'limlariga borayotganda ham kimdir masalan non olayotgan bo'lsa, ozgina masofani saqlab turing. Kimdir boshqa molni olayotgan bo'lsa, ozgina bir-birimizga hurmat juda ham kerak. Malik aka, masalan, bilasizmi, bu narsa boshqa davlat, marhamat, qo'lingizga nima qiling. Rahmat sizga. Mana bitta savol sizga. O'zi oddiy narsa. Mana bizda dinimizda ham bor-da. Erkak kishi turadi, erkak kishi, ayol kishi turadi, to'g'rimi? Biz agar shu odobga men o'zim Fransiyada borganda e'tibor berganman, 1-2 marta. Juda o'zim uyalib qolganman. Ochiqini aytaman. Shu ularda navbat bunday turadi. Iloncha bo'lib. Turganingizda bizdan borgan turistlar O'zbekistondan borishadi, taqalib kirib olishadi. Yoki aeroportga kirganda e'tibor bersangiz, iloncha.
Keling, bugun biz iqlimimiz issiq, to'g'rimi? Kimdir vanna bir kunda bir mahal qabul qiladi, kimdir 3 bir haftada 2 marta qabul qiladi, kimdir bir oyda bir marta. Shuning uchun menimcha mana shu masofani biz saqlashni bugun shu hamma supermarketlarda, hatto bozorda turganda o'rganishimiz kerak. Chunki private deydi, bu odamning shaxsiy hududi. Albatta. Bu yana bir narsa bilan bog'liq, o'sha siz bosayotgan pin kodni orqali odam ko'rmasligi kerak. Siz odamlarga nima degan bo'lardingiz va odamlar bugun qanday tutish kerak o'zini? Juda ham muhim hammamiz uchun. Ota-onalarimizga, yosh kattalarga, boshqa bir insonlarga juda ham muhim. Supermarketlar yopilayotgani yo'q, supermarketlar ishlaydi. Voy supermarketlar yopilib qolar ekan deb do'konga yugurib borib, masalan, do'konlar ham mo'ljallanmagan 10 baravar, 20 baravar odamlarni nima deydi, trafik oshishiga. Shuning uchun vaqtni me'yorlab, vaqtida borib, oradagi masofani saqlab, bir-birimizga ozgina hurmat bo'ladigan bo'lsa, bu juda ham niyatimiz xolis bo'ladi. Yana bir masala, masalan, ijtimoiy masofadan tashqari o'sha antiseptiklar qo'yib qo'yganmiz do'konga kirishda. Albatta buni ishlatish kerak. Bundan tashqari perchatka, maskaga katta talab qo'yilgan, kirayotganda do'konga обязательно maska bilan kiritilyapti. Bu ham o'sha ijtimoiy masofani saqlash uchun, bir-birimizni hurmat uchun qilinayotgan narsa. Internetda bir rasm ko'rdim, qaysidir bozorda oddiygina melni olib, o'sha ko'chada asfaltni o'ziga chizib qo'ygan, o'sha ijtimoiy masalan masofani saqlash uchun bu uchun katta narsa kerak emas. Yana bir narsani men ta'kidlab o'tmoqchimanki, bu hozir koronavirus paytida qilinayotgan ko'p choralarni keyinchalik ham kelajakda bu narsani qoldirmoqchimiz. Shu ijtimoiy masofani saqlash, antiseptiklar. Ertaga masalan koronavirus o'tib ketgandan keyin xudo xohlasa yangi o'sha viruslar bor, yangi kasalliklar, shularni oldini olish masalasida shu bizga odat bo'lib qolsa yaxshi fikr deb o'ylaymiz. Bir yomonligini, bir hikmati bo'ladi. Tangani 2-3 tomoni bo'ladi. Shuni endi iloyim tezroq o'tib ketsin. Mana odamlarda ham bir kayfiyat yaxshi bo'lishi kerak. Mana shu biz ayniqsa yirik shaharlarda odamlar ko'p yashaydi, hudud kichkina, shuni ta'minlab bersak bo'ldi. Masalan, olib qarasa bugun dalada odamlar maza qilib ishlayapti. Masalan, qolganlar havosi keladi. Kecha mana G'ulomjon ham borib keldi qurilishga. Aytadi, toza havo deydi. Kecha qurum borishdi, ertalab borishdi. Shu katta rahmat aytaman. Toshkentning bir nechta obyektlar, Toshkent viloyatida quruvchilarimiz, biri Surxondaryodan ekan, biri Sirdaryodan ekan. Azamat yigitlar, erkaklar bugun ishlash kerak deydi. Erkaklar bugun yer chopish kerak. Erkaklar o'zini uyiga qarash kerak. Erkaklar bugun mamlakatiga. Chunki biz bugun mana shunday holatda erkaklar o'zi kimligini ko'rsatish kerak. Shu qo'lqoplarda birinchidan o'sha pul sanash, shu narsa sizlarda qanday amalga oshiriladi? Chunki pulda ham infeksiya ko'p, virus ko'p, bu koronavirus emas, boshqa minglab infeksiya bor. Va non, mana shu bugungi kunda ko'ryapmiz, baribir non bo'yicha biz o'sha paketlarga solish o'xshamayapti. Kecha ham ko'pchilik e'tibor berdi, mana yana bitta taniqli odam nonni oldida, sizlarning do'konda olib kartoshkani ustiga qo'ydi. Bildingiz, elchi. Shu aytayaptiki, nimaga paketga solinmagan? Ko'rgan bo'lsangiz kerak. Men uni Zafar akaga undan bir hafta oldin aytdim. Bu narsa bo'yicha ta'kidlab o'tmoqchimanki, bizning tarmog'imizda har bitta sotiladigan non, o'zimizning milliy nondan tashqari, hammasi paketda, o'sha individual upakovka deydi, o'ralgan bo'ladi. Buni bizning tarmog'imizda ISO 9001, ISO 22000 degan standartlarni qo'llab standart bo'yicha ishlaymiz. Bu xavfsizlik standartlari. Hamma nonlar, masalan, o'zini individual upakovkada bo'ladi. Agar o'zimiz milliy nonlarni oladigan bo'lsak, o'sha o'zimizning obi nonni ham o'sha elchini misol qilib aytadigan bo'lsak, har bitta o'sha do'konda maxsus qisqich bor. O'sha agar elchini rasmini, videosini ko'rgan bo'lsangiz, qisqich maxsus olingan, o'sha qisqichda olish kerak. Bundan tashqari o'sha maxsus qog'ozdan qilingan kraft paketlar bor. Endi kecha men uni tushunaman, kamerani oldida ishlash odam hayajonlanadi. Mana o'zingiz ham hozir odamni ozib ketadi, hayajon bo'ladi. Lekin oddiy odamlarimiz borib o'sha paketni olib, to'g'rimi? Albatta. Shu soladi, u paket pullimi, pulsizmi? Qog'oz paketlarimiz pulli. Plastik paketlar, o'sha ruchkasiz plastik paketlar, ular tekinga beriladi. O'zi biz eski payt esladim, nonga chiqqanimizda o'zimiz paket ko'tarib chiqardik bolaligimizda. Bu narsa ham bor. Esizdami sizni? Albatta, albatta bularimiz qo'limizga paket berardi, bor non. Hech qachon biz nonni endi ko'rardim, bitta bolalar nonni yeb kelardigan ham bo'lardi, lekin tartibli oilada o'zini sumkasi bo'ladi, paketi bo'ladi. Bu narsani masalan gapirib o'tadigan bo'lsak, bizda o'zimizning maxsus o'sha matodan tikilgan eko sumkalarimiz ham bor. Hozir paketlarni tekinga tarqatish to'xtatilgandan keyin, qonunchilikka o'zgarish kiritilgandan keyin bu paketlarni savdosi keskin ko'tarilib ketdi. Bu narsa bor. Keyin boya bergan savolingiz bo'yicha pul masalasida, pulni sanash bo'yicha har bitta kassirimizni
maxsus perchatkada ishlaydi. Har bitta mijozni qo'yib yuborgandan keyin maxsus antiseptik vosita ishlatiladi. Bundan tashqari, masalan, kartaga pin kodni kiritishga keladigan bo'lsak, bizning tarmog'imizda 2,5 yildan oshiq vaqt o'tdi. Mijozlar o'zi kiritishadi pin kodni. Lekin hozir koronavirus infeksiyasi bo'lgan paytda biz kassirlarga ruxsat berdik. Mijozlar agar o'zlaringiz kiritinglar pin kodni desa, o'sha bu narsani ham ruxsat berdik hozir istisno sifatida. Bundan tashqari, masalan, Humo to'lov tizimi, kontaktsiz to'lovlar tizimi mavjud. Yaqinda mana shu koronavirus infeksiyasi boshlanganda ular pin kod terishsiz yechiladigan summani 50 ming so'mdan 250 ming so'mgacha ko'tarib berishdi. Bu ham to'lovlarni kontaktsiz oshirish imkonini beradi. Masalan, kartochkangizni kassirga berish hojati ham yo'q. Shundoq tegizib qo'yasiz, pul yechib olinadi. Bu kasallik bugun bizni ko'zimizni ochdiki va man ba'zida mana parfyumer degan asar bor, shu yerda vabo payti yoziladi, Yevropaga kelgan payt. Yoki masalan o'sha Sulton Sulaymon boshqa davrlarni ham ko'radigan bo'lsangiz, 15-16 asrda bu kasallik bo'lgan. Biz bunaqa kasal bo'lmagandik, endi mana 20-21 asrda ommaviy axborot vositalar va insoniyat 7 milliard bo'lib qo'ydi. Shuning uchun bizning hayotimizda endi ikkiga bo'linadi. O'sha 19-yilgacha bo'lgan koronavirusgacha va koronavirusdan keyin. Shuning orasida biz yana gigiyenaga munosabatimiz o'zgaradi, ijtimoiy masofaga va boshqaga. Men sizga katta rahmat aytaman. Shu kelib, yana aytadigan gapingiz bormi? Yana aytadigan gapimiz shu, bir-birimizga hurmatli bo'laylik. Yana eng asosiy narsani men aytmoqchimanki, mijozlarga o'sha ijtimoiy masofani saqlash bo'yicha tartibni ushlab turish nafaqat supermarket xodimlari, balkim bizni o'sha ruschasiga aytgan sotsialniy aktivniy grajdanin bo'lib, kimdir masalan masofani saqlamayotgan bo'lsa, kimdir maskasini yechib yurgan bo'lsa, biz masalan oddiy fuqaro sifatida tanbeh beraylik. Ey og'ayni, aka, iltimos, shu maskangizni taqib olsangiz yoki masofani saqlasangiz deb biz ham o'zimiz yonimizdan bu narsaga chaqiraylik, tartibni birga saqlaylik. Katta rahmat. Men mana shu fursatdan foydalanib hammani chaqirmoqchi edim. Keling, bizda yuksak madaniyat, bizda masalan olib qarab bo'lsa, eski paytda mana hammomlar tarixiga olib qarasa, o'sha turkiylarning hammomlari, bozorlarda yurishi, odob saqlashi, tarozdan urmasligi bo'lgan. Lekin biz qaysidir paytda aynidikda ozgina. Shu ayniganimiz qaytsin va shu bahona bizga ham bir Xudodan bir hikmat bo'lib, ne'mat bo'lib kirsin. Bill Gates ham murojaat qilibdi, koronavirusga qarshi kurashning eng samarali chorasi nima ekanligini aytgan. U ham masalan odam kayfiyatini tushirmasligini qilgan va agarda u prezident bo'lganda Amerika Qo'shma Shtatlarida nima so'ragan bo'lardi, bu infeksiya tarqalmasligi uchun ular ham shu ijtimoiy masofani saqlash kerak. Bu narsani yechimi oddiy ekanligini Bill Gates ham yozib o'tdi. Singapurda 26-martdan o'sha 30 ta ijtimoiy joylarda ijtimoiy masofani buzganligi uchun 7000 AQSh dollarida jarima yoxud 6 oy qamoq jazosi belgilangan ekan. Yurtimizda o'zgarishlar bo'ldi, bahor bo'lyapti. Iltimos qilamiz, mana shu bizdagi bahor hozir gullanish, eslilik Zulfiya opamning she'rlarini o'rik gullagan payt hozir, bodom gullagan payt, gilos, hammamiz bir daraxt ekkanmiz. Shu daraxtimizni gullashini tomosha qilib, faqat yaponlar yo kechirasiz koreyslar emas, biz ham shundan lazzat olaylik. Mana shu uyimizda, bog'imizda bo'layotgan o'zgarishlarda bu tabiatning uyg'onishini agar biz beradigan bo'lsak, bizga mana bu narsalar hech qachon xavf va tahdid uyg'otmagan. Mana shu ajoyib go'zal yurtda yashaymiz. Shu yurtimizni qadriga yetaylik. Shu bugungi kunda milliy uyg'onish, bizda O'zbekistonni sevish, millatimizdan qat'iy nazar, bu o'zbekmizmi, rusmizmi, tatarmizmi yo boshqa millatga mansubmizmi? Ajoyib yurtda yashaymiz. Mana shu yurtimiz doim bahori baland bo'lsin. Shoirlarimizning ijodi sermazmun bo'lsin. Biz esa siz bilan yana ko'rishamiz va boshqa mavzularda suhbatlashishga tayyormiz. Xayr, salomat bo'ling, sog' bo'ling. Rahmat.